Assalomu alaykum. Mavzu turkumidan beri borayotgan ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Qadrli teletomoshabinlar, biz bugun ko'pchilik uchun mavhum va qiziqarli mavzu vaqt xususida suhbatlashamiz. Ayrim olimlar uni o'tmishda butunlay yo'q narsa deb hisoblagan bo'lsalar, ba'zi bir olimlar esa vaqtni biologik, geografik, tarixiy vaqtlarga ajratganlar. Umuman shu kungacha vaqt xususida qanday xulosalar olingan? Shu kabi savollar doirasida bugun suhbatlashish uchun studiyamizga falsafa fanlari doktori professor Baxtiyor To'rayevni taklif etganmiz. Avvalambor Baxtiyor aka, studiyamizda xush ko'rdik. Bugungi mavzuyimiz vaqt haqida bo'lar ekan. Endi dastlab bunga ta'rif bersak-da, vaqt o'zi sizningcha nima? Haqiqatan ham vaqt to'g'risida gap ketganda bir tomondan juda qiziqarli, yana bir tomondan juda murakkab va chalkash masala. Chunki insoniyatda shuncha o'tgan mutafakkirlarimiz ilgari ham vaqt haqida bosh qotirishgan, o'rta asrlarda ham, hozir ham, kelajakda ham shu to'g'risida bosh qotirishsa kerak. Lekin vaqt haqida to'la-to'kis mukammal javob yo'q vaqt nima degan savolga. Umumiy javob shunday: vaqt kelajakni o'tmish bilan tutashtiruvchi hozirdir deyishadi. Bu ham bir ta'rif. Vaqtning ta'rifini xilma-xil ta'riflarga duch kelamiz agar tarixga murojaat qiladigan bo'lsak. Ayniqsa bu borada o'sha Mirzo Ulug'bekning o'zining shogirdlariga bergan savolida vaqtning xilma-xil xususiyatlarini tushuntirib berganda, bu savollarni keyinchalik g'arb olimlari o'rganishib ma'lum bir falsafiy asarlar yozishgan. Demak, dastlab vaqt haqida o'zimizning allomalar izlanishlar olib borgan ekanda birinchi bo'lib, to'g'rimi, sharqda allomalarimiz izlanish olib borgan. Bu g'arbga borganda mana François Voltaire o'zining falsafiy qissalar degan asarida bitta qissasi bor. Taqdir yoxud zadiq degan. Endi zadiq degan sodiq degan so'zga to'g'ri kelsa kerak. O'sha zadiqdan so'rashadi, sodiqdan so'rashadi. Bu bundan ilgari ko'p odamlarga bu savolni bergan, hech kim javob topa olmagan. Va sodiq shu savolga javob berar ekan. Savol qanday bo'lgan? Bu savolni bu mashhur bir malika savol beradi. Shu savolga javob bergan hamma narsaga ega bo'ladi. Javob bermagan esa boshidan judo bo'ladi. Ana shu savolni o'sha asarning boshida Mirzo Ulug'bekka juda katta hamd sanolar o'qib boshlagan shu qissani. O'sha yerda shunday savol bor. Mana savolni men yozib kelganman. Olamda eng uzoq davom etuvchi va ayni paytda eng qisqa narsa nima? Hammadan tez narsa nimayu, eng sekinichi? Nima osongina bo'linadi-yu, yana poyonsizligicha qolaveradi. Nimaga ko'p ahamiyat berishmaydi-yu, yo'qotishganda undan behad afsuslanishadi. Usiz hech narsa qilib bo'lmaydi. Kichik narsalarning barini yamlab yutuvchi va buyuklikni jonlantiruvchi mangulikka uzatuvchi nimadir degan savol bergan. Endi bu savolni eshitgan javob beruvchilar dastlab dovdirab qolgan. Vaqt ekanligi haqida umuman o'ylamagan. Sodiq esa bir og'iz so'z bilan u vaqtdir deb javob beradi va o'zining fikrini asoslaydi. Chunki undan uzoqroq narsa olamda yo'qdir. Axir vaqt mangulik o'lchovki, u eng qisqadir. Negaki niyatlarimiz ushalish uchun doimo yetmay qoladi. Orziqib kutayotganlarga undan seginroq, lazzatlanayotganlarga undan tez o'tuvchi narsa yo'q. Vaqt ulug'likda cheksizlikka tutashuvchi, kichiklikda esa cheksizlikka bo'linuvchi narsadir. Hech narsa vaqtsiz ro'y bermaydi. U avlodlar xotirasiga noloyiq barcha mayda-chuyda narsalar nom-nishonsiz yo'q qilib, buyuklikning bariga mangu hayot bag'ishlaydi. Qancha odamlar o'tib ketgan, ularni vaqt yo'qotib yuborgan. Lekin buyuk insonlar
haligacha uning xotirasini eslaymiz. Mana bu yil Abu Rayhon Beruniyning 1050 yilligini nishonlaymiz. Buyuk inson bo'lganligi uchun vaqt uning buyukligini saqlab qoldi. Bu javobni o'zida juda ham chuqur hikmat, katta falsafa yotibdi-da. To'g'ri aytasiz. Mana hozir siz savollaringiz ichida bir qiziq narsani aytdingiz. Ayrimlar vaqtni yo'q deb hisoblaydi. Ayrimlar esa xilma-xil vaqtlarni sanab berishadi deb. Haqiqatan ham vaqtni juda ko'p olimlar, masalan, Umar Xayyom yozadi. Bor o'tib ketdi. Ya'ni yo'qda. Kelajak hali yo'q. Hozirgi zamon esa o'lchamga ega emas. Demak, vaqt yo'q. O'tmishi yo'q bo'lsa, kelajagi yo'q bo'lsa, hoziri yo'q bo'lsa, demak, yo'q. Shunday qilib, vaqtni yo'q deb isbotlovchilar ham ko'p bo'lgan. Avreliy Avgustin degan ilohiyotchi olim bo'lgan, o'rta asrlarda o'tgan. U ham vaqtga mana shunday qilib ta'rif beradi. Vaqt bu yo'qdir. Chunki biz uni ko'ra olmaymiz. Uni seza olmaymiz. Uni his qilmaymiz. Faqatgina o'lchaganda biz o'zimizning umrimizni o'lchaymiz. Qilayotgan ishlarimizning muddatini anglaymiz. A vaqtning o'zi nima? Vaqt hamma narsani birlashtiruvchi aslida. Vaqt hamma narsani ajratuvchi. Mana shuning uchun ham vaqt haqidagi masalalar bo'yicha olimlar juda ko'p bosh qotira boshlashgan. O'zi aslida mana vaqt oliy hakam degan bir iborani paydo bo'lishi ham shundan bo'lsa kerak deydi. Chunki hamma narsaning haqiqatligini yoki yolg'onligini vaqt isbotlab beradi. Vaqtlar o'tishi bilan yashiringan narsalar yuzaga qalqib chiqadi. Ko'p narsalarning sabablarini biz aniqlaymiz. Ayni paytda birorta narsani yechish uchun ham bizga vaqt kerak bo'ladi. Yoki biror masalani o'rtaga tashlashda biz yana vaqtga murojaat qilamiz. Shuning uchun vaqtni har xil narsalar bilan, vaqtni olaylik harakat bilan, vaqtni fazo bilan, vaqtni imkoniyatlar bilan, vaqtni jarayonlar bilan aynanlashtiruvchilar bo'lgan. Shuningdek, vaqtni energiya bilan aynanlashtiruvchilar bo'lgan. Go'yoki olamga, koinotga behad, beqiyos miqdorda energiya berilgan, o'sha energiyani sarflayverib, sarflanishi bu vaqtning o'tishidir deb hisoblovchilar ham bo'lgan. Haqiqatan bunday qaraydigan bo'lsak, quyosh juda katta energiya manbai. Yerga o'zining nurlarini sochadi. Vaqtlar o'tishi bilan borib-borib bu energiya tugaydi, u abadiy. Bunda ham katta bir haqiqat bor. Qarang-da, energiya orqali, quyosh energiyasi orqali yer kurrasida hayot bor. Tugagandan keyin bu hayot ham tugaydi. Butun olam ham tugaydi. Shu nuqtai nazardan bu ta'rifning bir qiziq jihati bor. Vaqt bu energiyadir degan ta'rifni. Mana rus olimi Nikolay Kozirov degan olim o'tgan. Bu shu konsepsiyani ilgari surganda buni energetizmda ayblashgan. Sen juda noto'g'ri yo'ldan ketayotirsan. Aslida bu vaqt bu energiyaga bog'liq emas, materiyaga bog'liq. Mana shunday deb tushuntir deb o'tirishgan. U paytda materializm bu juda kurashchan materializm ustuvor bo'lgan-ku. Haqiqatan ham sovet davrida vaqtni materiyaning atributi, ajralmas xususiyati deb tushuntirishgan. Bir qarashda bu xuddi Xudoni anglashga o'xshab ketadi-da, Tangrini alda anglash yo'lidagi bir tushunishga o'xshab ketadi-da. Aslida to'g'rimi? Aslida agar biz mangulik degan tushunchani ta'riflaydigan bo'lsak, mangulik faqatgina yaratganga xos, Alloh taologa. Hamma narsa, yaratilgan narsalar nimaki yaratilgan bo'lsa, uning oxiri bor. Nimaki bugun yaratilgan bo'lsa, bir kuni vafot etadi. Odam ham, jonivorlar ham, o'simliklar ham, quyosh sistemasi ham, galaktikamiz ham, boringki bizning koinotimiz ham bir payt paydo bo'lgan. Mana hozir 15-20 milliard yil muqaddam paydo bo'lgan deyishadi. Ammo bu yana ma'lum birinchi milliard yillar o'tgandan keyin bu koinot asta-sekin so'nib
yo'qlikka aylanadi, yo'q bo'ladi. Biz suhbatimiz avvalida Biruniyni tarifini keltirdik, to'g'rimi? Vaqt haqida juda ajoyib fikrlar aytganligini. Endi ular qatorida yana boshqa olimlarimiz, allomalarimiz ham yaxshi tariflar keltirishgan, to'g'rimi? Sharqda. Umuman Farg'oniy, Abu Ali ibn Sino kabilarda. Endi bularni ham bir eslab o'tsak-da, chunki bulardan siz xabaringiz bor. Bu dastlabki bir izlanishlar, dastlabki bir ta'riflarda o'ziga xos, to'g'rimi? Endi bularning hammasi o'sha vaqtga qanday yondashishga bog'liq. Tarixda Abu Rayhon Biruniy bilan Abu Ali ibn Sino o'rtasida savol-javoblar bo'lib o'tgan. Bu savol-javoblarda Ibn Sino vaqtni relativistik, relyatsion nuqtai nazardan tushuntirgan, ya'ni nisbiylik nuqtai nazardan. Abu Rayhon Biruniy esa uni substansial nuqtai nazardan. Demak, vaqt bo'yicha turli xil konsepsiyalar bor ekan. Bittasini substansial konsepsiya deb hisoblaymiz. Bu vaqtni substansiya sifatida qarash. U hech narsaga bog'liq emas. O'zi mustaqil substansiya. U materiyaga ham, harakatga ham, fazoga ham bog'liq bo'lmagan holda mavjud deb qarash. U mustaqil substansiya. Go'yoki vaqt mavjudki, vaqtda biz yashaymiz deb qaraydigan. Vaqtdan biz vaqtning bir qismida yashab o'tamiz degan fikr. Endi Abu Ali ibn Sino aytadi, bu vaqt harakatga bog'liq. Vaqt borliqning o'zgarishiga bog'liq, jarayonlarga bog'liq. Shu nuqtai nazardan vaqtni biz substansiya deb qarab bo'lmaydi. U nisbiydir deb hisoblaydi. Mana nisbiylik nazariyasi yaratilganda 20-asrda vaqtning fazodan fazoga harakatga bog'liq ekanligi to'g'risida fikr tasdiqlandi ma'lum bir nuqtai nazardan, nazariy jihatdan. Masalan, yerdan kosmosga birorta kosmik kemani uchirsak, uning harakat tezligi, yorug'lik tezligi yaqinroq bo'lsa, kosmik kemaning ichida vaqt sekinroq o'tadi. Yerda esa tinch bo'lgan sistema unga nisbatan bunda vaqt tezroq o'tadi nisbatan. Ya'ni agar faraz qilaylik, ikkita aka-ukani, egizak aka-ukani bittasini koinotga kosmik kemada uchirib yuboraylik. Juda katta tezda harakatlanuvchi raketada. Hozirgi raketalar kabi tezlikdagimi yoki undan ham tezlikdagimi? Yo'q, undan ham tez, o'sha yorug'lik tezligiga yaqin tezlikda. Yorug'lik 1 sekundda 300 ming kilometr masofani bosib o'tadi. Endi shunaqa tezlikda uchadigan raketaga masalan aka-uka yoki Hasan va Husandan Hasanni masalan raketaga uchirib yubordik. U borib aylanib yerga qaytib kelsin. Masalan, olaylik bir 40 yil o'tgandan keyin. 40 yil yerda o'tdimi? Demak, 20 yoshda uchirgan bo'lsak, 60 kiradi. A kosmik kemada bor yo'q 5 yoki 6 yil o'tadi. Ya'ni yerga qaytganda akasi ukasiga qaraganda yoshroq bo'lib ko'rinadi-da. Ya'ni 20 yoshda bo'ladigan bo'lsa, 5 yil o'tdi, 25 yoshli yigit kosmosga qaytadi. Uni 60 yoshli ukasi. Ukasi kutib oladi. Mana bu vaqt paradokslari deyishadi. Endi demak, harakatlanuvchi sistemada vaqt sekinroq o'tar ekan. A tinch sistemada vaqt tezroq o'tadi, tinch bo'lgan sistemada. Undan tashqari vaqt moddaning zichligiga ham bog'liq. Moddaning zichligiga. Agar jism juda ham katta massaga ega bo'lsa, og'irligi katta bo'lsa, u zich joylashgan bo'lsa, shunaqa moddalar borki, bir kub santimetrda tonnalab massani o'ziga mujassamlashtirilgan obyektlar bor. Shunaqa yulduzlar ham bor. U joylarda vaqt to'xtab qoladi qariyb. Sekinlashadi zich bo'lgan joylarda. Masalan, kosmik kema o'shunaqa zich joydan o'tayotgan bo'lsa, kosmik kema bir qisqa vaqt ichida o'tadi. Go'yoki bir 5 minutda o'tganday bo'ladi. Aslida boshqa sistemada, masalan, yerda bir necha yillar o'tib ketadi. Yillar o'tib ketadi. O'shaning uchun, demak, vaqtning o'tishi tezlikka, harakatga bog'liq. Tezlikka, harakatga, massaning zichligiga bog'liq ekan. Buni endi relativistik fizika shuni isbotladi. Va nisbiylik nazariyasi ham shunga asoslangan. Nisbiylik nazariyasi shunga asoslangan. Endi hozirgi paytda boshqa bir fikrlarni ham
duç kelmoqdamiz. Masalan, koinotda shunday joylar borki, u joylarda biz aytamiz qora tuynuklar deb ataymiz. Bu obyektlar o'ziga hamma energiyani, yorug'likni, massani, moddalarni o'ziga tortadi, lekin o'zidan nurlanishni chiqarmaydi. Demak, o'zidan nurlanish chiqarmaydigan obyekt tashqaridagi uchun ko'rinmas obyektga aylanib qoladi. O'zidan nur chiqarmagandan keyin hamma narsani qabul qiladi, lekin chiqarmaydi. Bu ilmiy isbotini topgan. Bu ilmiy isbotini topgan. Uning xilma-xil turlari bor. Masalan, mini qora tuynuklar bor, juda kichik o'lchamli, yoki juda katta o'lchamli. Masalan, galaktika miqyosida, butun koinotning bir bo'lagi miqyosida. Hozirgi paytda biz temnaya energiya degan, ya'ni qora energiya degan, qorong'i energiya deymiz, qorong'i energiya deymizda, shunaqa energiyasi bor obyektlar to'g'risida ham fikr yuritiladi. Bu obyektlar birinchidan u joyda nima bo'layotganligi to'g'risida hech qanaqa biz informatsiyaga ega emasmiz. U absolyut qorong'ilikdan iborat. U joyga biz nur yuborsak, ma'lum bir nurlarni, u nur bizga qaytib kelmaydi. Demak, u obyekt bo'lsa, u joy bo'lsa bizga axborot yetib kelmaydi. Faqatgina koinotning holatiga qarab, o'zgarishga qarab astrofiziklar muayyan parametrlar bo'yicha turli xil uskunalar yordamida shunday joy borligini taxmin qilishadi. Aniqroq taxmin qilishadi. Mana shu taxminni agar hisoblab ko'radigan bo'lsak, agar shunday joy bo'ladigan bo'lsa, o'sha butun koinotning energiyasi o'sha yerda balki mujassamlashgandir. Balki koinotning umri shu bilan bog'liqdir. Balki aksincha, u joyda ro'y beradigan jarayonlar biz uchun butunlay teskari bo'lgan jarayonlardir. Endi shu joyda biz vaqtning orqaga qaytishi, qaytmasligi haqidagi masalaga duch kelamiz. Bu xuddi olimlar bugungi odam uchun, bugungi zamon odam uchun xuddi bir fantastikaga o'xshab tuyuladi. Ba'zi olimlar aytishadi, go'yoki biz vaqtning o'tmishiga sayohat qilishimiz mumkin. Qanday? Bizga yorug' nur urilib, u yorug' nur kosmosga chiqib ketadigan bo'lsa, agar bizda shunday bir uskuna bo'lsa, u yorug' nuridan ham katta tezlikda harakatlansa, demak, o'sha bizdan chiqadigan nurga teskari harakatlanadi va butun koinotning tarixi bilan duch keladi. Endi bu bo'yicha biz koinotga nazar tashlaganimizda yulduzlar olami, galaktikalar olamiga nazar tashlaganimizda biz shu koinotning tarixiga nazar tashlagan bo'lamiz. Chunki masalan Andromeda tumanligidan bizga yorug' nuri 200 ming yilda yetib keladi. Ya'ni Andromeda tumanligida ro'y berayotgan jarayonlar bundan 200 ming yil ilgari bo'lib o'tgan. Agar mabodo shu lahzada o'sha tumanlik portlab ketgan bo'lsa, bu axborotni 200 ming yildan keyingina biz bilib olamiz. Yoki quyoshdan bizga 8 minutdan ko'proq vaqtda yorug' nur yetib keladi. Quyoshni biz bundan 8 minut ilgarigi holatini ko'rib turibmiz. Yoki boshqa sayyoralar yoki yulduzlarni mana olaylik, Vega yulduzi bor. O'sha Vega yulduzi yerga nisbatan yaqinroq, undan yorug' nuri 26 yilda yetib keladi. Ya'ni biz Veganing 26 yil ilgarigi holatini ko'rib turibmiz. Qanchalik koinotning uzoq nuqtalariga nazar tashlasak, masalan, optik teleskoplar bilan yoki bo'lmasa infraqizil nurlarni tutuvchi teleskoplar bilan qaraydigan bo'lsak, uzoq nuqtadagi kvazarlarni, yulduzsimon obyektlarni, galaktikasimon obyektlarni ular bizdan bir necha 100 ming yil uzoqlikda joylashgan bo'ladi. Hatto million yil uzoqlikda joylashgan obyektlar bor. Demak, koinotni biz qancha uzoq nuqtasini suratga olsak, biz uni shunchalik uzoq tarixiga boramiz. Va shunday qilib, koinotdan biz koinotning yoshini, umrini aniqlashimiz mumkin. Mana koinotning yoshini hozirgi paytda relikt nurlanishlari orqali bilib olishadi. Relikt nurlanishi nima? Relikt degani shu
qadimgi otam zamondan qolgan qadimiy degani qadimiy nurlanishlar. Bu koinot portlagan paytda, birinchi paydo bo'lgan paytda koinotga juda katta issiqlik energiyasini chiqargan. O'sha issiqlik energiyasi sekin-sekin sovib-sovib hozirgi paytgacha 3-6 gradus Kelvin sovuqlikdagi energiyaga aylangan. Bu nurlanishlarga qarab turib biz koinotning yoshini o'lchashimiz mumkin. Yerdagi vaqt bevosita koinotdagi jarayonlar bilan bog'liq ekanda. Bevosita bog'liq, ha. Bevosita chambarchas bog'langan. Chunki o'sha Beruniy bobomiz ham qayta-qayta hisoblagan. Yerni harakatsiz deb hisoblamanglar. U harakatda. U quyosh atrofida harakatlanadi desak ham bu mavjud astronomik hisob-kitoblarga zid kelmaydi. Yerning atrofida oy harakatlanadi deymiz. Lekin yer, sayyoralar quyosh atrofida harakatlanadi desak, bu astronomik bilimlarga zid kelmaydi deb hisoblagan. Va bizga ko'p yulduzlarni ularni biz harakatsiz deb hisoblaymiz. Aslida ular ham harakatda, lekin u harakatini u yulduzlar bizdan juda uzoqda joylashganligi uchun payqamaymiz. Mana faraz qiling, sizning yoningizdan o'tib ketayotgan odam tez o'tib ketgandek tuyuladi. Uzoqdagi odam esa tez o'tgandek bo'lib tuyulmaydi. Qanchalik uzoqda bo'lsa, bizning ko'zimizga shunchalik sekin tuyuladi. Shunday qilib koinotdagi yulduzlar ham qanchalik bizdan uzoqda bo'lsa, undagi jarayonlarni sekin holatda ko'ramiz. Demak, koinotda ulkan raqamlar bilan hisoblash bor ekanda, pastda esa mayda raqamlar. Aslida koinotda juda katta tezlikda harakatlanadi. Yer quyosh atrofida juda katta tezlikda harakatlanadi. Quyosh galaktika markazi atrofida juda katta tezlikda harakatlanadi. Galaktikamiz esa boshqa galaktikalar atrofida juda katta tezlikda harakatlanadi. Augustin degan alloma o'tgan, u kishi umuman vaqtni yo'q deb hisoblagan. Hisoblagan, ha. Suhbatdoshiga aytadi. Qani menga topib ber dedi. Qani vaqt deb so'raydi. Ay endi vaqt bo'lib o'tgan desang, bo'lib o'tgan bo'lsa o'tganda u yo'qda. Endi bo'ladi desang, u hali yo'q. Demak, o'tmishi allaqachon yo'q, kelajagi hali yo'q. Hozir esa ko'lamga ega emas. Voqea haqida gap bormayapti bu yerda. Mana shu nuqtadan nazardan aytgan, demak vaqt yo'q. O'sha vaqtning holatini hisoblab, aslida bu vaqtning o'tmishi bo'lgan edi, kelajagi bo'ladi. Hozir ham mavjud deb hisoblasak, hammasini qo'shganimizda vaqt davomiyligi kelib chiqadi. Lekin vaqtning davomiyligining o'sha cheksizlik degan tushuncha, vaqtning manguligi degan tushunchalarga duch kelganimizda biz bir ziddiyatga duch kelamiz. Ziddiyat nimadan iborat? Biz aytamiz. Bu bo'lgan edi vaqt. Bugun boshlandi birorta jarayon. Masalan, bir chaqaloq tug'ildi. Buning o'tmishi uni dunyoga keltirgan ota-onasi bilan bog'liq. Endi u bu chaqaloqqa uning bobo kalonlari aloqador bo'lmay qoladi. Aslida hozirgi zamon biologiyasida hozir yashayotgan odamlarning genlarida o'sha qadimgi odam ato davridagi genlarning elementlari ham mavjud deb hisoblayapti. Demak, shu hozir dunyoga kelgan chaqaloqda butun tariximizning axborotini shuning genlaridan olishimiz mumkin. Demak, hozirgi zamon o'tmish bilan bog'langan ekan. Yoki hozirgi zamonda kelajakning kurtaklari mavjud deyishadi. Bu ham bir munozarali masala. Hozirgi zamon sinergetika fanida bu masala yechib berilgan bir prinsip bor. Kelajakning bugunga ta'siri. Kelajak bo'lsa, hali yo'q bo'lsa, qanaqa qilib bunga ta'sir qiladi? Ular javob beradi. Hali qish kelmasdan turib paltoni hozirlaymiz. Biz bilamizki, bizda tajriba borki, kelajakda o'tgan yili ham qish vaqtida sovqotib qolgandik. Demak, issiqroq kiyinishimiz kerak.
yoki farzandimiz voyaga yetishi bilan ertaga bu qiynalib qolmasin deb unga seb yig'ishni boshlaymiz. Qizlarimizni uzatish uchun ashyolar topa boshlaymiz. Farzandimizga ertaga uy qurish uchun qurilish materiallarini to'play boshlaymiz. Demak, kelajak bugunga ta'sir etmoqda. Sinergetikada shunday qilib shunday elementlar borki, bugungi kunda kelajakning murtaklari shakllanmoqda. Sinergetika bu faqat kelajakni bugunga ta'sirini o'rganadimi yoki boshqa jihatlar bormi? Vaqtning orqaga qaytmasligini sinergetika isbotlab beradi. Fluktuatsion o'zgarishlar hech qachon buni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Masalan, olaylik, farzandingizni uylantirmoqchisiz. Qarshingizda bir qancha variantlar bor. Qaysi biriga uylantirishingiz kerak? Siz to fluktuatsion nuqtagacha, ya'ni uylantirish nuqtasigacha siz tanlash huquqiga bo'lasiz. Tanlab uylantirganingizdan keyin uning kelajagiga qadam tashladingiz. Uni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Endi qaytadan tanlay olmaysiz. Orqaga qaytish yo'q. Ha. Mana shu jihatlarini o'sha hozirgi zamon fanlarida vaqtga bog'liq jihatlari har taraflama o'rganilmoqda. Vaqt haqida yana bir jihat ko'pchilikni qiziqtiradi. Bu olimlarni vaqtni turlarga bo'lishi, ya'ni o'sha o'zlarining sohalaridan kelib chiqib turib turlarga bo'lishgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Masalan, o'sha geograflar geografik soat, tarixchilar tarixiy soat. O'zi vaqtni olimlarimiz, faylasuflarimiz 3ta guruhga, katta guruhga bo'ladi. Birinchi guruh bu siz bilan biz guvoh bo'layotgan real fizik vaqt. Fizik vaqtda biz yashaymiz. Kun kechiramiz, tirikchilik qilamiz. Ba'zan biz vaqtni hisob kitobini yozamiz, matematik hisob kitoblarda. Bu konseptual vaqt. Konseptual vaqt bu matematik vaqt deyishimiz mumkin. Matematik hisob kitoblarda, ba'zi bir jadvallarimizda, ba'zi bir matematik nazariyalarimiz, hatto ikki o'lchovli, ko'p o'lchovli, ming o'lchovli vaqtlarni nimasini, formulasini yozib tashlaymiz. Bu konseptual vaqt. Real vaqtning ma'lum bir jihatlari shu konseptual vaqtda ifodalanadi. Endi perseptual vaqt degan tushuncha bor. Buni Bertrand Russell degan olim fanga kiritgan. Bertrand Russell aytadi, bizning tasavvurimizdagi vaqt, biz o'ylaydigan vaqt. Ba'zan biz bir ish bilan mashg'ul bo'lsak, vaqtning qanday o'tganini sezmay qolamiz. Yoki birorta jarayonni kutayotgan bo'lsak, vaqt juda sekin imillab o'tgandek tuyuladi. Birinchi marotaba borgan joyingizga sizga uzoqdek tuyuladi. Juda uzoq vaqtda borgandek tuyulasiz. Lekin shunga odatlanib qolsangiz, o'sha joyga borishga sizga yaqinda va tez yetib borgandek tuyulasiz. Mana shu jihatlar bu insonning tasavvuridagi vaqt bu. Tasavvur qilamiz vaqtni. Ba'zan vaqtni tez o'tayotgandek tasavvur qilamiz. Ba'zan sekin o'tayotgandek tasavvur qilamiz. Insonning his-tuyg'ulari idrokiga bog'liq. Yosh ulg'aygan sari odamlar vaqt juda tezlashib ketdi deb hisoblay boshlaydi. Yoshlikdagi bolalar esa nega vaqt kelmaydi deb katta bo'lishni orzu qilib kutadi. Demak, birov uchun vaqt juda tez o'tib ketadi, boshqa uchun vaqt juda sekin imillab o'tayotgandek tuyuladi. O'sha qachon maktabni bitiraman? Hali 10 yil o'qiymanmi dedim maktab o'quvchilari. Lekin katta ota-onasi bir zumda 10-chi sinfni bitirganligini ko'rib hayratda qoladi. Shuncha vaqt tez o'tib ketdimi deb. Ko'rdingizmi? Bitta shirin tashvishlar bilan andorman bo'lib, obora bo'lib qanday vaqt o'tgan sezinadi. Lekin u farzandining o'zi qancha qiyinchiliklarni boshdan kechirgan, qancha imtihonlar topshirgan, qancha o'qituvchi bergan topshiriqlarni yechish jarayonida qiynalib yurgan. Bittasi uchun vaqt juda emillab sekin o'tgandek tuyuladi. Ikkinchisi uchun juda tez o'tgandek. Mana buni biz perseptual vaqt deb baholaymiz. Mana Dobbs degan olim aytgan, masalan, ikki o'lchovli vaqt bo'lishi mumkin degan. Bitta o'lchovini biz o'tmishga qaratamiz, bittasini kelajakka qaratamiz. Kelajakka qancha qoldi, o'tmishga qancha qoldi. Buni hisob-kitob qiladigan bo'lsak, biz ikki o'lchovli vaqtga duch kelamiz degan. Yoki ko'p o'lchovli. Gilbertning o'sha cheksiz ko'p o'lchovli vaqt matematik modeli bor.
Endi bularni hisoblay yaratgan bo'lsa, topologik vaqtning xilma-xil turlarini ko'ra boshlaymiz. Endi vaqtning boshqa bir jihatlari ham bor. Bu jihatlari vaqtning fazoga bog'liqligi masalasi. Endi buni Einstein ko'p foydalangan. Masalan, bir komandir o'zining soldatlarga topshirib berdi. Shu nuqtadan turib, falon yo'nalishda obetgacha transheya kavlaysizlar. Endi qarang. Bu yerda bir tomondan masofani ko'z oldiga keltirayotir. Bizga endi qancha uzun masofani transheya kavlansa bizga shuncha foydali. U vaqt bilan belgilayotir. Obetgacha deb. Obetgacha qancha kavlashga ulgursa, o'shancha masofani bosib o'tgan bo'ladi. Endi vaqtni fazo bilan ifodalayapti. Yoki fazoni vaqt bilan ifodalash turlari bor. Fazoni ba'zan vaqt bilan o'lchaymiz, ba'zan vaqtni fazo bilan o'lchaymiz. U shuncha vaqtni ichida shuncha ish qilish mumkinligini bilgani uchun shu gapni gapirdi. Shunday buyruq berildi. Shunday buyruq berildi. Vaqt albatta nimagadir, nimaningdir vaqtidir. Mana shundan kelib chiqib sizning savolingizga javob bo'ladi. Fizik jarayonlarini o'rganadigan olim fizik vaqt to'g'risida mulohaza yuritadi. Masalan, atom vaqti, o'sha yerda elektronlarning harakatlanish vaqti, yoki bo'lmasa kvartlarning o'zaro aloqadorlik jarayonida ketadigan vaqt. Bu endi fizik vaqt. Bittasi o'lchaydi o'simlikning qay darajada tezlikda o'sishi, yoki uning qanday ko'payishi, yoki ma'lum bir shakldan ikkinchi shaklga o'tishi. Biologlar bu biologik vaqt dedi. Yoki bo'lmasa geolog yer sharining bir nuqtadan ikkinchi joyda, masalan, qit'alarning bir-biriga siljishini o'rganadi, bu geologik vaqt deb hisoblaydi. Ular masalan kaynozoy erasi, mezozoy erasi deb ularning o'zining vaqt shkalalari bor. Bu geologik vaqt deymiz. Yoki bo'lmasa ayrim kishilar aytishadi, mana qancha biz axborot to'plashimizga bog'liq deb hisoblaydi. Mana hozirgi paytda biz o'zbek sektorida, Wikipedia sektorida juda ham ko'p o'zbek tilida maqolalarni qo'ydik. Bu degani axborot vaqtimizda biz quvib yetdik ayrim Markaziy Osiyodagi boshqa respublikalarni. Ilgari bizlar o'sha Wikipediaga umuman maqola qo'ymas edik. Mana bugungi kunda Wikipediada o'zbek tilida maqolalar soni ko'paydi. Qancha maqolalar ko'paysa, shunchalik o'zbek tilidan foydalanuvchilarning soni ham ko'payadi. O'zbek tilini o'rganishga ehtiyoj ham paydo bo'ladi. Shuning uchun buni qanchalik ko'paytirsak, bu til butun dunyoni egallab boradi. Bu narsaning ham ahamiyati juda katta. Mana bu yo'nalishdagi vaqt o'lchovimiz informatsion vaqt bo'ladi. Informatsion vaqt qancha vaqtda tegishli bit informatsiyaga ega bo'lishimiz. Kimning qo'lida informatsiya ko'p bo'lsa, u hukmronlik qiladigan zamonga yaqinlashib bormoqdamiz. Mana shunaqa zamon kelmoqda. Tarix o'z-o'zidan tarixdagi voqealar, eng katta muhim voqealarni e'tirof etish bilan o'lchanadi. Shu jihatdan biz tarixiy axborotlarimiz soni ko'pligidan butun dunyoda ustuvorlik qilishimiz mumkin. Chunki bu axborotlarimiz son-sonsiz, hali bu axborotlarni hali oxiriga yetganimiz yo'q. Ba'zi bir axborotlar o'qib ko'rganimiz yo'q. Mana bularning hammasi bizning axborot boyligimiz bo'ladi. Juda katta boylik. Demak, axborot ham boylik. Axborotning boyligi esa vaqt bo'yicha boylikka erishdik deganimiz hisoblanadi. Bunday olib qaraganda, vaqt bu umuman maqsadli harakat. Maqsadli, mazmunli harakat. Mazmunli harakat. Shu bilan o'lchanadi. Vaqt o'shaning ichida qancha mazmun borligiga qarab, mazmunga qarab o'lchanadi. To'g'ri aytasiz. Bir odam umr bo'yi hech ish qilmasligi mumkin. Uning umr vaqti bo'sh vaqt bo'lib qoladi. Hech narsa qilmagan bo'lishi mumkin. Bir odam shu vaqt ichida juda ko'p axborotga egalik qilgan bo'lishi mumkin. Axborot ishlab chiqargan bo'lishi mumkin, tarqatgan bo'lishi mumkin. Bu esa o'sha vaqtdan samarali foydalangan bo'ladi. Shuning uchun ham biz har bir daqiqadan nimanidir
yaratış, nimanidir qayta ishlash, nimanidir takomillashtirish bilan shug'ullanishimiz kerak. Bu bo'yicha qancha ko'p shug'ullansak, shunchalik bizning boshqalar uchun ahamiyatimiz kuchayib boradi. Abu Rayhon Beruniy umr bo'yi, umrining oxirigacha bilim to'plash bilan shug'ullangan. Va o'sha bilimlari bugungi kunda siz bilan bizga asqotmoqda. Yana bir savol ko'pchilikni qiziqtiradi. Keyingi vaqtda mana shu davrimizga kelib, qandaydir vaqt tezlashgan deb hisoblovchilar ko'paydi oramizda. Va ba'zi bir qo'shtanoq ichidagi olimlar ham paydo bo'ldiki, yer o'z o'q atrofidan salgina qishaygan, siljigan va bu ta'sir qilyapti qandaydir tezlashgan. Shuning uchun kunimizni hisoblasak qisqaroq chiqadi degan guchilar ham chiqyapti-da. Bunga qanday fikr? Bu hammasi illyuziyalar, xato nuqtai nazarlar. Aslida vaqt obyektiv ravishda o'zining harakatini, o'zining mavjudligini, o'zining jarayonini davom ettiradi. Ko'proq ko'pincha biz o'sha ro'y beradigan jarayonlarga bir vaqtni bog'laymiz. Biz hozir shiddat bilan rivojlanish jarayonidamiz. Qolaversa informatsiya ichida yashayapmiz. Tezkor informatsiya. Tezkor informatsiya ichida yashamoqdamiz. Bularning hammasi bizning nazarimizda vaqt tez o'tayotgandek tuyuladi bizga. Bugun ijtimoiy tarmoqqa shunda qo'lidagi telefonni olib kirgan odam kun kech bo'lganini bilmay qolyapti, ochig'ini aytganda. To'g'risida. O'zi o'sha axborotlar o'ralashib qoladi-da, vaqt qanday o'tganligini sezmay qoladi. Va shu asnoda o'zi ham keksayib qoladi. Chunki axborot vaqt davomida olinadi. O'sha vaqti behuda ketadi. Mobil telefoniga qaraymiz, telefonni titkilaymiz va vaqt bizning yonimizda lipillab o'tib ketganligini payqamay qolamiz. Olimlarimiz aytadi, mazmundor vaqt haqida, mazmunsiz vaqt haqida ham bahslashishadi. Bu endi ko'pincha jamiyatshunos olimlarimizda bor-da, tarixda ro'y bergan jarayonlarni falon tarixiy jarayonlarda hech narsa bo'lmagan deb nima qilishadi. Aslida o'sha jarayonlar yaxshi o'rganilmagan. O'rgangan sari o'sha joydan yangi axborotlar topamiz. Yetkazuvchi bo'lmagan, ha. Uni saqlab qoluvchi bo'lmagan. Insoniyatning kelajagini saqlab qolish uchun bugungi kundagi axborotlarni asray bilishimiz kerak. Yana bir karra xulosa qilamiz. Vaqt bu mazmun, ma'no ekanligini. Mazmun va ma'no. Bali. Juda ham yaxshi. Vaqt haqida juda qiziqarli faktlar, dalillar ko'p o'tmishda. Juda ko'p. Uni idrok etish borasida ana shulardan biri bu bevosita dunyoga mashhur Magellanchilar haqidagi gaplar. Magellanchilarning bir kunini yo'qotgani haqida eshitganmiz. Eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Buni fan qanday izohlaydi? Bu qiziqki, agar yer shari, bilasiz, harakatlanadi. Yer sharining harakatlanishi g'arbdan sharqqa qarab harakatlanadi yer shari. Bizga sharqda go'yo quyosh chiqib kelgandek tuyuladi-yu. Biz agar yer shari bo'yicha harakatlansak, yerning harakati bir kun bo'lsa, biz yer sharini bir marta aylanib ketganda yana qo'shimcha bir kunga ega bo'lamiz. Bir kunga oshcha kun bo'lib qoladi. Teskari tomonga qarab harakatlansak, sharqdan g'arbga qarab harakatlansak, bizga bir kun yetmay qoladi. Mana shu paradoks bor-da, o'sha Magellanchilar sharqqa qarab harakatlangan, qaytib kelganda bir kun yo'q bo'lib qolgan. Sharqdan g'arbga qarab harakatlanganlar bir kunni yo'qotib qo'ygan. Jul Vern sayohatida ham xuddi shunday narsa teskarisi bo'lgan. Unda bir kunda yutgan. Bir kunda yutgan, unda ortib qoladi. Ortib Jul Vernda, to'g'ri? Shunaqa holatlar. Bu endi geografik nisbiy vaqt o'lchovlari desak bo'ladi. Yana bir tarixiy voqea, bu Jamshid shoh vaqtida bu manbalarda keladi. Navruz saratondan nishonlangan va keyinchalik borib u Navruz hamaldan nishonlanadigan bo'ldi va bugun ham hamaldan nishonlayapmiz. Nima uchun shunday? Buning sababi nimada deng? Buni Abu Rayhon Beruniy o'zining Asori al-Boqiya asarida batafsil sharhlab bergan. O'sha yerda Navruz haqida bir bo'limi bor. O'sha yerda aytadi, ilgari Jamshid davrida odamlar hosil yig'ib olgandan keyin, yozda pishiqchilik vaqtida, ya'ni bug'doylar unib chiqqandan keyin
odamlar hosil olgandan keyin o'shandan o'lpon to'lagan. Ya'ni nima dedi? Soliq to'laganda soliq yig'uvchilar o'sha yozda boshlagan o'shani ular saratonni ular yangi yilning yangi hosil oladigan kun deb nishonlay boshlagan. Hosil olingan kun. Ha, ularning hisobi ko'proq oy kalendari bo'yicha hisoblanganda, ya'ni qamariy yil hisobi bo'lgan. Qamariy oyning hisobi 12 oy bo'ladi, lekin 365 kun 6 soatga to'g'ri kelmaydi. Ularniki qisqaroq bo'lib qoladi. Va har safar o'sha yil sekin-sekin surilib keladi-da. Borib-borib mutavakkil davriga kelib bu hamalga kelib qolgan ekan. Hamalda soliq oluvchilar kelgan paytda mutavakkil aytgan ekan, bu qanaqasi? Hozir soliq to'lashni talab qiladigan bo'lsalar, bularda hali ekinni endi ekayapti-ku. Qanaqa nimadan? Birovdan qarz oladimi? Yoki bo'lmasa to'lashdan qochib boshqa mamlakatlarga ketib qolish mumkin xalqni. Shuning uchun xalqqa azob bermaslik kerak. Buni endi soliq olish vaqtini boshqa vaqtga ko'chiringlar deganda tushuntirgan. Mana shunday hodisa bo'lgan. Biz shuning uchun qo'shimcha vaqt berganmiz. Kabisa yil deyishadi. O'sha kabisa bilan yilni har yil to'g'rilab borgan. To'g'rilab borganda kabisa bilan to'g'rilanganda o'sha bir vaqtda o'sha saratonda yig'ilish nishonlash davom etavergan. A kabisa qilmagan yillar esa yil siljib ketganda kabisa qilmagandagi hatto o'sha qamalga burjiga kelib qolgan. Endi Beruniy aytadi, aslida vaqtni o'sha ya'ni Navruzni yangi yilni nishonlashni nimalarimiz o'sha Xorazmliklar, qadimgi Xorazmliklar o'sha bahorning boshlanishida qilgan, qamalning boshlanishida qo'ygan, qamal burjida. Bu paytda tun teng kunlik bo'lgan. Kun ham tun ham teng bo'lgan vaqtda Navruzni nishonlashgan. Undan keyin hosil bayramini bu nimaga sentyabrga borganda yana bir marta tun bilan kun tenglashadi. O'sha vaqtda Mehrjon bayram bo'lgan. Bular endi farslar Mehrgon deb atashgan. Shu bayram bo'lgan. Endi bundan bunga o'tadigan vaqtda bu ular uchun endi nima uchun saratonda nishonlagan? Saratonda eng uzoq kun turishi quyoshning ko'tarilgan vaqtini aniqlash astronomiya bilmagan odamim mana bugun eng quyoshning yuqori nuqtaga chiqqan kuni deb hisoblay oladi. Uni aniqlash osonroq bo'ladi. Shuning uchun saratonda boshlangan. Bunda quyoshning eng uzun kun va eng qisqa tun bo'lgan kunda. Endi qishda eng uzun tun eng uzun tun bo'ladi, eng qisqa kun bo'ladi qishda. Demak, bitta eng uzun kun, eng qisqa tun, bitta aksincha eng uzun tun va eng qisqa kun. Ikkita teng kunlik bor. O'sha ikkita teng kunlikka ko'proq o'sha qadimgi Xorazmliklar astronomiyani yaxshi bilgan, yulduzlarning joylash koordinatlarini yaxshi aniqlagan. Shuning uchun ularda qadimdan Navruzni bahorda nishonlash rasmi bo'lgan. Vaqt haqida Nikolay Kozirov konsepsiyasi mutaxassislarga juda ham ma'lum, mashhur. Keling, mana shu konsepsiya haqida gaplashsak. Bu qanday konsepsiya? Kozirov bu rus olimi, bu vaqtni energiya bilan tenglashtiradi. Bu vaqt degani o'zidan energiya sarflashdir. Insonda ham muayyan energiya bo'ladi. O'sha umrining oxirigacha shu energiyani sarflab yashaydi. Mana birorta priyomnik yoki fonarga batareya qo'ydingiz, batareya hatto soatlar ham batareyada ishlayapti. Ishlay boshlaydi. Energiyasi tugagandan keyin u ham tugadi degan gap. O'shanday qilib vaqt bu energiyadir. O'sha energiyaning sarflanishidir deb hisoblaydi. Quyosh juda katta energiya manbaidir. O'sha energiyasi tugashi bilan vaqtning tugashi shunga taqqoslaydi-da va shu bilan vaqt juda katta energiya manbaidir. Vaqtning ana shu energiya manbai sifatidagi imkoniyatidan foydalanishimiz kerak degan masalani qo'ygan. Bu bo'yicha o'sha Tesla degan olim ham shu masala bo'yicha shug'ullangan. Endi vaqtni o'tish haqida. Vaqt hamma joyda bir xil o'tadimi?
Bu ham ko'pchilikni qiziqtiradigan savol. Bu qiziqarli savol haqiqatan ham. Hamma joyda bir xil o'tadimi? Lekin vaqtning o'tishi o'sha joyning energetik holatiga ayni paytda va ma'lum bir ma'noda bir qiziq bir masalan geografik kenglikka oid misol bor-da. Biz shimoliy yarim sharga shimolga, shimoliy qutbga borgan sari vaqtning o'tishi o'zgarib boradi. Masalan, shimoliy qutbda 6 oy kun, 6 oy tun bo'ladi. Quyoshda 6 oy quyosh ko'rinadi, botmaydi. 6 oydan quyosh botiladi, 6 oy ko'rinmaydi. Janubda ham xuddi shunday. O'rta kenglikda esa o'sha siz aytgan vaqt davomi masalan yarim kun, yarim tun bo'ladigan holat bo'ladi. Demak, shu nuqtai nazardan bu vaqtning o'tishi emas. Geografik holatning insonga ta'sir ko'rsatishi. Endi shunga qarab ba'zilar aytishadi, shimol xalqlari faqatgina kun ko'rmay yashar ekanda. Ha, 6 oy ko'radi-ku. Yo, 6 oy ko'rib, 6 oy ko'rmasligi. Yoki janubda ham xuddi shu holat bo'ladi. Lekin bu vaqtning hamma joyda har xil o'tarkanda degan tasavvur tug'dirmas kerak. Vaqt hamma joyda, hamma vaqt bir xil o'tgan va shunday bo'ladi. Lekin u bizning qaysi jarayonlar bilan bog'langanligimizga bog'liq bo'lib qoladi. Baxtiyor aka, bugun vaqt haqida o'tmishda aytilgan yaxshi xulosalarni eslab o'tdik-da, allomalar tomonidan aytilgan ma'lumotlar, fikrlarni eslab o'tdik. Lekin bu tadqiqotlar oxirgisi emas. To'g'ri emasmi? To'g'ri. Davom etadi. Chunki oxirida vaqtning o'zi nima degan savol paydo bo'ladi. Yana shu ko'ndalang qolaveradi. Qolaveradi. Keling, bugungi suhbatimizga bir xulosa qilsak-da, nimalarni aytgan bo'lardingiz? Fursatdan xulosa qilib aytmoqchimanki, biz vaqt haqida mulohaza yuritishimiz ayni paytda o'zimizning mehnatimizning samaradorligi haqida bosh qotirishimizga to'g'ri keladi. Tinimsiz o'z ustimizda izlashimiz, bilimimizni boyitishimiz, axborotlarni ko'proq aniqlashtirishimiz va qanchalik ko'p voqelik bilan hamnafas bo'lsak, voqelikning bergan savollarga o'z vaqtida javob berib borsak, shunchalik vaqtni quvib yetgan bo'lamiz. Qanchalik shu narsadan ortda qolsak, vaqtdan ortda qolamiz. Vaqtdan kechikish va vaqtdan o'zib ketish degan jarayon mana shundan iborat. Baxtiyor aka, samimiy suhbat, qimmatli ma'lumotlar uchun sizga katta rahmat. Suhbat davomida vaqt haqida, uning xususiyatlari haqida juda ajoyib ma'lumotlarga ega bo'ldik. Yana bir bor studiyamizda xush ko'rdik. Rahmat. Salomat bo'ling. Qadrli tele tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bilan suhbatda falsafa fanlari doktori professor Baxtiyor To'rayev bo'ldilar. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.